بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي قال في قوله العزيز ورتل القرآن ترتيلا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال في قوله الشريف خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محترم عزيز وطنداشلار وكانالمزنا بارچا محترم عزيز اشتراكچلار، الله سبحانه وتعالى حول ومدد بلن منا إن شاء الله bugunlik darsimiz Kafirun surasi, Suratul Kafirun. Kafirun surasi albatta ko'pchiligimizni oralarimizda bu surani nomi Qul ya ayyuhal kafirun, va albatta bu har birimiz ham qalbimizdan sevgan suralarimizdan. Birinchi oyat basmaladan keyin Bismillahirrohmanirrohim. قل يا أيها الكافرون. يا أيها الكافرون ده يتبار بيرين من تورت حركات مختار ده وزدتم. قل يا أيها الكافرون وبو مد منفصل بوغان لغوشن خوخلسك اكي حركات خام اخشلغمز ممكن، چونكي بنو حكم جايز مدلردن خصاب لنده. Lekin biz darsimizni avvalida aytamizki, biz butun shu suralarda juz-i ammada, aynan amma porasida siz bilan dars qilarkanmiz, har bir maddi munfasilni to'rt harakat miqdorida o'qishlikni kelishib olamiz. Shu qoidaga binoan, demak men nima qildim? Maddi munfasilni to'rt harakat miqdorida albatta uzatdim. Shuning uchun ham keyingi oyat La a'budu deya ikki harakatda o'qishligingiz joiz emas. Ya'ni bu yerda har bir maddi munfasilni to'rt harakatda boshladingizmi, oyatni so'ngigacha, surani so'ngigacha, masalan va la antum abiduna ma a'bud deya har bir harfim madni ko'rdingiz, u albatta maddi munfasil bo'larkan, albatta siz bularni to'rt harakatda o'qishligingiz shart bo'ladi. Joiz emaski maddi munfasilni bir surani o'zida ba'zida ikki harakat o'qib to'rt harakat o'qishlik. Nega buni takror aytdik? Chunki ko'p o'quvchilarimizda, qorlarimizda mana shu xato ko'plab takrorlanadi. Hattoyinki arab qorlarida ham. Arab qorlarida ham ko'rsakki, namozda masalan o'qigan hollarda ko'plab eshitganmiz. Masalan, Bismillahirrohmanirrohim, Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Qarangda, birinchi o'sha oyatda ikki harakat miqdorida uzatdilar va ikkinchi oyatda to'rt harakat miqdorida uzatdilar. Bu joiz emas. Takrorlaymiz, agar mana u madda munfassillik holatlari bo'ladigan bo'lsa, bir oyatda, balkim bir surada ikki harakatda boshlasangiz, demak qasr bilan uzatmasdan boshladingizmi, surani so'ngigacha uzatmasdan, ya'ni qisqa qilgan holatda ikki harakat miqdorida bitishligingiz shart bo'ladi. Bu albatta tajvid qoidalarining eng muhimlaridan va buni doimo albatta buni e'tiborini qiladiganlar mohir qorlargina qila oladi. Va har biringiz inshaalloh bu darsliklarimizdan foydalangan holda, har biringiz inshaalloh payg'ambar alayhissalotu vassalom aytganlaridek al mahiru bil qur'an ma'a safaratil kiromil barara, qur'onni o'qib va uni o'qishlikda mohirlar bular albatta maloikalar, qur'on xizmati uchun mukallaf bo'lgan maloikalar bilan birgadirlar degan hadisga muvofiq inshaalloh har biringiz mohirlardan bo'lasiz degan umidda bo'lamiz. Birinchi oyatga takrordan albatta qaytaman.
قُلْ يَا اَيُّهَا الْكَافِرُونَ da aittik ki biz 4 harakat miqdorida o'qiymiz. Xuddi bu holda. قُلْ يَا اَيُّهَا الْكَافِرُونَ e'tibor bering. Ba'zi bir talabalarimizda shunday bo'ladiki, qofni ko'p yug'on qilmaganliklardan kul bo'lib qoladi. Yo'q, qul. Keyin qofni yug'on qiladilar ba'zi bir o'quvchilarimiz, ammo lamni ham yug'on qilib yuboradilar. Natijada qul bo'ladi. Qul emas, qul. Va ko'pchilik talabalarimiz buni ingichka qilsalarda, lekin lamni sukunini, sokin ekanligini ko'p bildirmasdan qul ya ayyuhal kafirun. Mana bu bunaqa holatda qul ya ayyuhal kafirun yo'q, unaqa emas. Qul deya lamni sukunligini, sokinligini juda ham tiniq, aniq bildiring, so'ngra ya harfini talaffuzga o'ting. Mana u sizga o'qib berganimdek. Qul ya xuddi shu holda. Qul ya ayyuhal kafirun. Mana shunday o'qisangiz inshaalloh to'g'ri bo'ladi. Endi al kafirunda ham e'tibor beradigan holatimiz borki, ko'pchilik o'quvchilarimizda al kafirun deya ro harfini talaffuzini ingichkaroq qilib qo'yadilar. Albatta bu ham xato turlaridan. Yo'q, siz bunda albatta roni yug'on o'qishingiz kerak. Natijada agarda qaysi birimiz al kafirun deya o'qisak, balkin bu varsh qiroatini talaffuzi bo'lib qoladi. Yo'q, al kafirun ro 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 deya roni yug'on qiling. Al-kafirun. Mana shu holda inshaallohu taala har biringizni qiroatingiz to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Endi ya ayyuhada ham juda ham e'tibor beradigan o'rnimiz bor, holatimiz bor. U o'sha madni javfdan to'liq chiqishligi. Madni javfdan to'liq chiqishligi derkanmiz, nima edi? Javfni biz avvalgi saboqlarimizda aytdikki, og'iz bo'shlig'i. Og'iz bo'shlig'i og'zimizdagi ha ochiqlik bilan xalqimizdagi ochiqlikni bab-baravarga ishlatishimiz kerak. Agarda qaysi birimiz qul ya desak bo'lmaydi. Qul ya ya emas. Unda qarangki, men og'zimdan o'qiyapman-da, qul ya ya u xato. Og'zimni va xalqimni bab-baravarga ishlatishim kerak. Natijada qul ya قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ degan holda o'qisangiz inshaalloh har biringizni tilovatingiz haqiqiy mohirlar tilovatidan bo'ladi. Endi keyingi oyatga o'tamiz. La a'budu ma ta'budun. Qarang, bu yerda ham o'sha la da e'tibor berishligimiz kerak. Hech qachon la deya og'zimizni o'zidan o'qib qo'ymasligimiz kerak. Yuqorida aytilgani kabi javfdan to'liqligicha o'qishimiz kerak. Natijada la a'budu la la a'budu la agarda la desak bo'lmaydi. La og'izdan bo'ladi. La a'budu deydigan bo'lsak, unda javfni to'liqligicha o'qigan bo'lamiz. Javfdan. Demak La a'budu ma ta'budun degan holda o'qisak, inshaalloh har birimizni tilovatimiz ahkomlarida to'g'ri va to'liq bo'lgan bo'ladi. Endi ma ta'budunda ham aynan o'sha xatolar ma deya og'izda o'qimasligimiz kerak. Javfdan ma ma ta'budun degan holda inshaalloh o'qishligimiz kerak. Va albatta ba'zi bir o'quvchilarimizda aynni sukunida juda ham mubolag'a qilganliklardan la a deya qiynalgan holatlarda takalluf qilgan holatlarini ko'ramiz. Yo'q, u darajada emas. Albatta ayn bizi harflarimizdan bo'lmaganligi uchun, biz o'zbekchamizda ayn harfi bo'lmaganligi uchun ko'p talabalarimizdan bunga takallufga yo'l qo'yiladi. Yuqorida sizga misol berganim kabi, yo'q, buni la a'budu deya yengil o'qishlikka harakat qilishligimiz kerak. Xuddi ma ta'budun, ba'zi bir o'quvchilarimizda aynda qalqala ta'budun ta'budun deya aynda qalqala holatlarini ishlatishligini ko'ramiz. Yo'q, bunda qalqala yo'q, ayn harfi hech ham qalqala bo'lmaydi. Sokin holatda mana shunday o'qiladi. Ma ta'budun deyilsa albatta to'g'ri bo'ladi. Endi bu dular
Ko'pchilik qorlarimizda ta'budu deya ham b harfini, ham dal harfini yo'g'on qilganliklarini ko'ramiz. Yo'q, ingichka qilishligimiz kerak. Mana bunday. Ma ta'budu budu. Hech qachon budu bo'lmaydi. Ma ta'budun desak inshaalloh to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Endi wala antum 3-chi oyatda wala وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ Mana shu holatni o'qiysiz. Albatta valada ham yuqorida aytganimiz kabi javoblarga e'tibor berasiz. Og'izdan hech qachon vala demaymiz. Vala. So'ngra ko'pchilik talabalarimizda o'sha ixfo qoidasida vala antum deya o'sha tilni tanglaga yopishib qolgan holatda o'qiganliklarni ko'p eshitamiz. Yo'q, unda xato bo'ladi. Vala anmas, vala antum yoki ba'zi birlari tilni uchini o'sha nunni chiqish joyiga yashirib, ya'ni nunni tilni uchiga albatta olib kelib, nima qiladilar? Tilni uchini nunni chiqadigan mahrajiga yopishtirib qo'yganlarda vala antum bo'lib qoladi. Antum, ba'zi birlar antum deya tilni o'rtasiga yopishtiradigan bo'lsalar, ko'pchiliklari antum deya tilni uchini tanglayini bitgan joyga yopishtiradilar. Bu xato. Yopishtirmasligimiz kerak. Til bilan tanglay orasida ozgina tovush yurishlik uchun masofa qolishlik kerak. Oz miqdorda. Natijada wala antum antum mana shunday. Hech qachon antum qilmasligimiz kerak. So'ngra abidundada uncha a deya ba'zi birlarimizda kuchanish, o'sha takalluf holati bo'ladi, yo'q. Yengil. Abiduna ma a'buddada xuddi shuna qilishimiz kerak. Mani aytar ekanmiz javobdan aytishligimiz kerak. Ma a'budu ma a'budu degan holatda bo'lsa inshaalloh har biringizni ham qiroatingiz eng to'g'ri qiroat bo'lgan bo'ladi. Va bu oyatdagi so'nggi so'z ma a'bud demasligimiz kerak. Ba'zi bir o'quvchilarimizda ma'bud deydilar. Yo'q, mana alohida. So'ngra a'bud kalimasini alohida aytishligimiz kerak. Natijada ma'bud desak inshaalloh to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Undan keyingi oyatda albatta 4-chi oyatda wala ana abidum ma'abattum mana shu holatda o'qishligimiz kerak. Valada demak nima qilishligimiz kerak? Nafaqat albatta og'zimizdan yo'q, balkim halqum va og'izdan bab baravariga o'qishligimiz kerak vala deya. So'ngra ana kalimasida ko'pchilik qorlarimizda vala ana deya uzatib o'rganlik, cho'zib o'rganlik holatlarini eshityapmiz. Yo'q, bu yerda o'sha ana deya faqatgina bir harakat bilan o'qiladi. Agarda ana kalimasiga majbur to'xtashlik holatlari bo'lsa, masalan, aksirigimiz keldi, yoki to'satdan yo'talimiz keldi, yoki nafasimiz qanaqadir bitib qoldi. O'sha ana kalimasiga to'xtaganimizdagina wala ana deya ikki harakatda to'xtasak bo'ladi. Ammo wala ana abidumma deya o'qiydigan bo'lsak, unda albatta nundan keyin alifni o'qimasligimiz kerak. Nima qilishligimiz kerak? Mana shu holatda. Wala ana abidum ma abattum. Xuddi mana shu holatda to'g'ri bo'ladi inshaalloh. Endi abidum mada qarang, shaddada, tashdidda o'sha mimni yaxshi ushlab bildirishligimiz kerak. Chunki ko'pchilik qorlarimizda eshityapsizki, abidum ma deya ketadi. Abidum ma abattum. Yo'q. Abidum abidum ma abattum oxirda endi abattum deganda g'unnani azgina bildirishligimiz kerak va bu yerda o'sha dal taga to'liq idom qilinganligi uchun ikkita tani bab baravariga to'liq o'qishligimiz kerak. Ya'ni abada demasligimiz kerak. Abattum deya dal to'liqligicha taga o'qilib, tani ichida o'qilib, ta ikkita tashdidli holatda o'qiladi va shunda inshaalloh qiroatlaringiz albatta to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Endi albatta 5-chi oyat. Wala xuddi yuqoridagi 3-chi oyatni o'zginasi bu. Yuqoridagi 3-chi oyatda nima degan ahkom bo'lsa, o'sha ahkomlarni bu yerda albatta tatbiq qilasiz. Natijada wala antum abiduna ma a'budu. A'budu
mana shu holatda o'qishligimiz kerak. Yuqoridagi holatga e'tibor qilib, mana u oyatni ham xuddi 3-chi oyatdagi ahkomlarga albatta qiyos qilishligimiz kerak. Aynan balkim o'zi. Endi a'budu kalimasida o'sha dal, dalni qalqalasida e'tiborli bo'laylik. Ba'zilar a'budu deya qalqalani kuchli qilishlik maqsadida tashdidni qiladilar. Ya'ni a'budu deya tashdidlik, shaddalik qilib ikkita dal o'qidilar, bu xato. Yoki ba'zilar a'budu deya o'sha qalqalani yengil qilishlik maqsadida qalqalaga o'sha fatha harakatini berib qalqalani fathaga moyil qiladilar. Yo'q, u ham emas. Ba'zi bir arablarda o'zida bor a'budu deya dalni qalqalasini aytar ekan, unga kasra moyilligini beradi. Yo'q. Qalqala o'zini kayfiyati bilan qalqala bo'lishligi kerak. Hech ham u fatha, kasra yoki domma kabi harakatlarga moyil o'qilmasligi kerak. Demak, bu qalqalada juda ham e'tiborli bo'lishligimiz kerak. Mana u holatda ma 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 a'budu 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 deydigan bo'lsak, inshaalloh qalqalamiz to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Va so'nggi oyat, albatta 6-chi oyatda lakum dinukum valiyadin. E'tibor bering, lakumda mimni yaxshi bildiring, g'unna qilib. Dinukumda albatta g'unna qilib mimni bildiring. Valiyada e'tibor bering, valiyadin deya ko'pchilik qorlarimizda buni tez o'qiladi. Valiyadin, unaqa emas. Valiyadin. Lakum dinukum valiyadin deyilsagina inshaalloh taala har biringizni o'qiyotgan qiroatingiz eng to'g'ri qiroat bo'lgan bo'ladi. Demak, e'tibor beriladigan holatlar bundan iborat. Endi men sizga suramizni avvalidan so'ngigacha o'qib beraman. Bismillahirrohmanirrohim. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم. Mana shu holatda inshaalloh taala darsimiz o'z nihoyasini topadi. Inshaalloh kelgusi darsligimiz albatta surati Nasr, bu Idaja surasidan bo'ladi. Alloh subhanahu va taala har birlaringizni Qur'onda mohirlardan bo'lishligingizni nasib ro'za eylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu.